Ha, Abdullohid deb Dilshodbek. Namangan shahridanman. Men shu ismim yuristman. Mutaxassislik bo'yicha hozir endi xususiy tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. 30-apreldagi referendumda qatnashdingizmi? Yo'q. Nima uchun qatnashmadingiz? Qatnashmadim-da. To'g'ri, erkinligingiz bu albatta endi baribir qiziq demoqchiman-da, chunki O'zbekistonning yangi konstitutsiyasining loyihasi yuzasidan o'tdi-da, chunki bu muhim hujjat-ku, to'g'rimi? Yo uni yoqtirasiz yoki ma'qullaysiz yoki ma'qullamaysiz. Masalan, ma'qullamagan taqdiringizda ham saylovda qatnashib ovoz bergan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni umuman chiqmaganingiz nimani anglatadi demoqchiman. Yo, endi masalan, o'sha yangi konstitutsiyada ham masalan uchun haliga nima desa bo'ladi, masalan, O'zbekistonning siyosiy ijtimoiy hayotidagi o'zgarishlar, masalan, ma kutganchilik bo'lmadi. Ma kutgan o'zgarishlar bo'lmaganligi uchun ma kutganda, masalan, sud mustaqilligini, erkin matbuotni, keyin parlament mustaqilligini, keyin masalan, hokimlar saylanishini, O'zbekiston jahon savdo tashkilotiga kirishini, komissiya tuzildi. Keyin o'rganish olib borildi degan so'zlar bilan emas, konkret aniq zudlik bilan, masalan, ma'lum vaqt belgilashlarini, shunga O'zbekiston iqtisodiy ijtimoiy hayotidagi muhim bo'lgan o'zgartirishlar kiritadigan qonunlarni kiritishni kutgan edim. Shular yo'q ekan, masalan, shuning uchun men ovoz berishga hojat yo'q deb hisobladim, shu ovoz bermadim. Prezident Mirziyoyev yangi saylangan paytda sizda qanday taassurot qoldirgan edi? Yillar o'tib qanchalik o'zgardi? Qarashlaringiz. Endi masalan, yangiligida, masalan, ko'pchilik kutganda, masalan, bu katta umidlar bor edi. Masalan, o'sha 2016-yilda, 2017-yildagi Shavkat Miromonovich parlamentga murojaatlarida o'sha, masalan, korrupsiya bilan bog'liq, shu mana shu adolatsizlik bo'lganligi to'g'risida o'sha baland umuman O'zbekiston tarixida bo'lmagan bayonotlarni berib, shu qonun ustuvor bo'ladi, jazo muqarrar bo'ladi, inson huquqlarini ta'minlaymiz degan anaqalarni ko'rib, masalan, shu shaxsan men xursand bo'lganman. Yo, keyinchalik, masalan, endi nima desa bo'ladi, ma'lum darajada bajarildi, ma'lum darajada bajarilmadi deb o'ylaymanman. Endi bu yog'iga qay tomon yetaklayapti sizning nazaringizda O'zbekistonda? Endi masalan, kelasi kamida 10 yilda davlat rahbari. Endi masalan, prezident vakolatlari bo'yicha, misol uchun, nima desa bo'ladi, haliga Shavkat Miromonovichga, masalan, men shaxsan qiyin deb o'ylayman, sababi haliga funksiyalar ko'payib ketgan, shuni haliga yengillashtirib, misol uchun, qanaqa desa bo'ladi, haliga prezident vakolatlarini Shavkat Miromonovich o'zi uchun deb men bag'dan o'ylayman. Kamaytirilsa, bu odamga bo'sma ham kamaydi, ishlash ham xotirjamlik bo'ladi deb o'ylayman. Haliga hamma narsaga ham haliga iqtisod bo'yicha, ma'no shu yo'nalishlar bo'yicha hammasini o'ziga faqat prezidentni javobgar, prezidentni mas'ul qilib tayinlamasdan, shu haliga katta-katta masalalar bo'yicha faqat qilib qolgan masalalar iqtisodiy, masalan, bozor hozir bor-ku, masalan, vazirlar bor, agentliklar bor, muammolar bilan, muayyan masalalar bilan shug'ullanadigan. Endi manaqada, masalan, bor u yo'q emas, faqat bu yerda bitta narsa bor. Misol uchun, kambag'allikni qisqartirishmi, shunaqa degan vazirlik tuzishdi, u bilan kamayib qolmadi. Masalan, u kambag'allikni vazirlik bilan tugatilmaydida, buni masalan ekspertlar ham aytgan. Faqat va faqat o'sha monopoliyani yo'qotish bilan, o'sha iqtisodni erkin qilish bilan hamma narsani bozor o'zi belgilasa, u kambag'allik ham, ishsizlik ham, oyliklar kamligi ham o'z-o'zidan yo'qoladi. Buning uchun siyosiy iroda kerak. Shu hali jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lsak, shunaqa deb hisoblayman. Erkin iqtisodiy bo'lsa, ha. U masalan, imtiyozlar deyishadi, masalan, buni bir iqtisodchilar hisoblab chiqqan, masalan, O'zbekiston o'zidagi
iqtisodiy ekspertlar, tahlilchilar hisoblab chiqqan. Imtiyoz degani bu kimlagadir yo'qishi, qanaqadir haligi qo'shinovchida yo'qimli so'zlar bo'lishi mumkin. Yo'qimli so'zlar bo'lishi mumkin, lekin bu masalan, faqat ziyon keltiradi, bu raqobat o'ldiradi. Shu shunaqa narsa. Hammaga berayotgan savolim, agar sizni prezidentga dardingizni, fikringizni aytish imkoniyati bo'lganida, qisqa bo'lganda nima degan bo'lardingiz? Hozir mana yangi prezidentlik muddatini boshlayotgan prezidentga. Ammo birinchi o'rinda xohlayman, masalan, shu O'zbekistonni Shavkat Miromonovichga men aytadigan so'zim, men Shavkat Miromonovich O'zbekiston tarixida reformator prezident bo'lib qolishini xohlayman. Birinchi o'rinda buning uchun faqat siyosiy iroda kerak. Yana masalan, O'zbekistonimizning eng katta muammolaridan bittasi O'zbekistonda erkak va ayollarni chet elga ishlab ketishi, shularga barham berilishini xohlayman. Haliga masalan, nima desa bo'ladi? Mehnat migratsiyasi. Ha, mehnat migratsiyasi umuman demoqchiman-da, shu masalan, mardikorlar masalasida shunda siyosiy qaror qabul qilib, shularga nimadir qilib O'zbekistonda sharoit yaratish kerak, ular O'zbekiston qaytib kelish kerak. Shu masalan, o'zini yurtida, o'zini davlatida xotirjam yashab. Ya'ni yaqinda prezident agar chet elda ishlamoqchi bo'lsangiz, boring, yaxshi ishlar toping, biz sizga yordam beramiz, sizni quvvatlaymiz deganida buning bu chaqiriqlariga qo'shilmadingiz. Ya'ni siz xohlamaysiz odamlarni chetga ketishni. Yo'q, yo'q, u masalan, u alginda borganlar bilardi, biladida, u chet elda ham hozir havas qildigan emas vaziyat, chunki yerda ham o'zbeklar o'zimiz oldaydi. Shunaqa hali qanaqa desa bo'ladi, hali bir odam aytishga men aniq uyaladigan darajada hali o'zlar chet eldagi, masalan, o'zim ko'rgan o'zbeklar ayyor bo'lib ketgan, uyatsiz, oldaydi, ishlatadi, pulingizni bermaydi. Shunaqa. Hamma o'zim, men o'zim tanamda his qilganman, Rossiyada, Krasnodar shahrida bo'lganman. Bir yildan ozroq vaqt bo'lmadi bo'lganman. Masalan, hech kimga ro'y ko'rmayman bu vaziyatda. Shuning uchun men shu narsalarga barham berilishini, monopoliya yo'qotilishini xohlayman. Shu hokimlar saylanishi, O'zbekiston ham bir erkin, mustaqil, demokratik davlat bo'lishini xohlayman. Hamma sohada, masalan, iqtisodda, madaniyatda, ma'rifatda, hamma sohalarda, misol uchun demak, prezidentlik muddatida mana qolgan o'sha yillarda siz Mirziyoyevning ishlariga e'tibor berishini, kurashini xohlaysiz. Ya'ni siz unga shuncha vaqt beryapsiz, bu ishlarni qilishga, to'g'rimi?